Oldi PUBG haqida gap ketar ekan, PUBG Lite deb eslab qo'yishimiz shart. Shaxsan men 2022-yil bir martagina qiziq uchun o'ynab ko'rganman. Oq, sariq mumiyo kiyganlarni, samolyotdan ikki chiqqanlarni kula ko'rish kerak edi. Men ham boshida bootcampga tushishga qiziqardim, lekin telefonimga yo'l qo'ymasdi. Pastga tushganda arja ololmasdan o'lib ketishdan qo'rqqanim uchun bootcamp o'ynamay ketganman. Shu bootcampga qiziqishim yo'q qilib ketgan. Bu paytda PUBG'ga UC olgan odam biz uchun tentak edi, o'yinga pul to'laganmidi. Har doim 100-120 ping bilan o'ynagan hali emasman. 20 ping prosta biz uchun orzu edi xolos. Pastga tushib load qilinganda doim to'rdan olti talash bo'lardi. Men qanaqa device o'ynagan to'g'riman. Birinchi PUBG o'ynagan device'im Redmi 5 Plus bo'lgan. Necha FPS-ligim tushunmaganman, bilganlikdan qo'yib ketdi. Hozir shu videoni ko'rib turgan 90% odam PUBG'ni boshlagan paytda 4 kishi bosgan. Hozirgi o'sha 4 ta do'stdan bitta o'zi qolgan xolos. Qisqa qilib aytganda PUBG'dan kuygan joyi bor. X kostyum kiygan odamni o'ldirib, kiyib bo'lmayotgan deb bil hayratlanib qolish g'alati edi. Menda umuman unaqa holat bo'lmagan, lekin ko'pchiliklar mumayyan ko'rsa borib kiygan so'rashadi. Maza qilib PUBG'ni turganda kimdir telefon qilib PUBG'dan telefonini qotib qorib boshqatdan kirganlar ham hali emasman. Kim bilandir birga birga demonash kerak bo'lib qolganda KDSga qarab baho berganlar nechtasizlar. Top bir olib haykal qo'ygandan keyin yangraydigan qo'shiq prosta kayf, o'zimizni Supermanda his qilganim hali emasman. Yana bitta 100% fakt uni tan olmasalar bo'lmaydi. O'zbek bayroq ko'rib qolsa, o'zbek ekan ovozini eshitib qolsak, вообще qarindoshimizni ko'rganda xursand ketardik. Yangi kartasini lobby deb ataganim esimdan chiqmaydi.